toqatimiz ko'tarmaydigan sinovlarni bermagin. Sen bermasang beruvchi yo'q Allohim. O'zing rahim qilgin ilohim. Senga muhtojmiz. Sen biz mehribon Robbimizsan, bizni xoliqimizsan, sen bizni roziqimizsan. Allohim o'zing rahim qilgin, gunohlarimiz sababli bizni balolantirmagin. Allohim qahatchilikdan, ocharchilikdan, suvsizlikdan, har xil yerdan, osmondan keladigan balolardan o'zing saqlagin ilohim. O'zing adashtirmagin, senga doim tavba qilamiz. Tavbalarimizni qabul qilgin. O'zing Qur'onda ana tavvobur rohim degansan, men mehribonman, tavbalarni qabul qilaman degansan. O'zing rahim qilgin. O'zing tavbalarimizni qabul qilgin ilohim. Yurtimizni tinch qilgin, osuda qilgin, ofatlardan o'zing asragin ilohim. Bu joyga ibodat qilib, duo uchun ibodat qilaman deb kirgan hamma bandalaring umid bilan keldik, noumid qaytarmagin ilohim. Bizlarni shu o'zingning uyingda, baytingda to'plading, qiyomat kunida Rasulullohning atroflarida, jannatda ham o'zing jam qilgin ilohim. Allohumma salli va sallim va barik ala nabiyyina Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohim. Rahmat amalaring. Sog' bo'ling.